Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalining aziz muxlislari. Bugun men sizlarni tarvuzning foydali xususiyatlari bilan tanishtiraman. Tarvuz tarkibi A vitaminiga boyligi bilan sabzidan hech qolishmaydi. Butun kun kompyuter qarshisida o'tirib ishlaydiganlar uchun tarvuz iste'mol qilish juda foydalidir. Shu holatda ishlaydigan va ko'rish o'tkirligini saqlab qolishni istaganlar tarvuzni ko'proq iste'mol qilishlari kerak. Siz tarvuz tanlashni bilasizmi? Ko'pchilik tarvuz po'stini chertish yoki siqib ko'rish orqali pishganini yoki pishmaganini ajrata oladi. Ularning fikricha, chertganda hosil bo'lgan tovush qancha baland bo'lsa, ichi ham shuncha yaxshi pishgan bo'ladi. Tarvuz ustidagi yo'lakchalar rangi biri ikkinchisiga qaraganda to'qroq bo'lsa, u shuncha shirin bo'ladi. Ma'lumotlarga ko'ra, maromiga yetib pishgan tarvuz nisbatan kattaroq, ammo yengil bo'ladi. Yaxshi pishgan tarvuz pochog'ining yerga tegib turgan qismi sariq rangda, yaxshi pishmaganlariniki esa oqish tusda bo'ladi. Tarvuz uyqusizlikka qarshi kurashuvchi ajoyib poliz ekinidir. Biroq uni uxlashdan oldin iste'mol qilish yaramaydi. Negaki, uxlashdan oldin yeyilgan tarvuz hojatxonaga ko'p qatnashingizga sabab bo'ladi. Har qanday sabzavot posti kabi tarvuz po'stlog'i ham bakteriyalar ko'payishi uchun muhit hozirlashi mumkin. Shuning uchun uni kesishdan oldin po'stini yaxshilab yuvib, keyin iste'mol qilishni unutmang. Yegan mahsulotimiz oziq, ozig'imiz shifo bo'lishi kerak. Doimo salomat bo'ling.